Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bizni Islomiy ma'ruzalar kanaliga taklif qilamiz. Bu kanalda siz Islom ulamolarining ma'ruzalaridan bahramand bo'lasiz. Kanalga obuna bo'ling va diniy bilimingizni oshiring. Oddiy aspirinning biz bilmagan 10 foydali xususiyati. Aspirin dorisi nafaqat og'riq qoldiruvchi, balki ro'zg'orda bekalarimizga asqatish haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Marhamat, ular bilan tanishing. Aspirin dorisi shamollashni oldini olish xususiyatiga ega bo'lganligi bois yuzdagi husnbuzarlarni kamaytirib, terini tinchlantiradi. Buning uchun 2-3 ta dona aspirin tabletkasini maydalab, limon soki bilan aralashtiring va yuzingizga surting. 1 daqiqadan so'ng yuvib tashlang. Bu surtmani quyoshga chiqishdan oldin surtib chiqish mumkin emas. Aspirin hasharotlar chaqqanda kelib chiqadigan shishlarni va qichimalarni oldini oladi. Bir dona tabletkani qobig'ini yuvib tashlang. So'ngra dorining ichini birozgina suvga qo'shib, mas holatiga keltiring va chaqilgan joyga qo'yib, bir necha daqiqa ushlab turing. Tayyorlanishi uchun 5 daqiqa vaqtingizni oluvchi ushbu niqob yuz terisidagi teshikchalarni kichraytiradi, silliqlashtiradi va tekislaydi. Buning uchun 7 dona qobiqsiz aspirin tabletkasi, 3 qoshiq yogurt yoki smetana, 1 qoshiq asal kerak bo'ladi. Niqobni tayyorlab yuzingizga surtib, 3-5 daqiqadan keyin yuvib tashlang. Qazg'oqlarni bartaraf etish uchun 2 dona aspirin tabletkasini maydalab, 1 marta yuvish uchun mo'ljallangan shampunga qo'shib, boshingizni yuving. 7 dona aspirin tabletkasini maydalab, 1 qoshiq limon sokiga aralashtiring. Hosil bo'lgan massani poshnangizga qo'ying va issiq holatda ushlab turing. 10 daqiqadan so'ngra yuvib tashlang. Aspirin hatto sochlarni mustahkamlashga ham yordam beradi. Buning uchun 1 plastinka aspirinni 1 piyola iliq suvga aralashtiring. Hosil bo'lgan maskani boshingizni yuvgandan keyin yaxshilab qo'yib chiqing. 15 daqiqadan keyin yuvib tashlashingiz mumkin. Sochlaringiz nafaqat mustahkamlashadi, balki jilolanib yaltiraydi. Kiyimlardagi teridan paydo bo'lgan dog'larni ketkizish uchun aspirin donalarini suvda eritib, o'sha joyga surtib, kechga qo'ying. Keyin odatdagidek kiyimlarni yuvib tashlashingiz mumkin. Kiyimlaringiz asl holatga qaytadi. Vannani tozalash uchun 5 dona aspirin tabletkasini tozalash vositasiga qo'shib qo'ying. Yarim soatlardan keyin vannani gubka bilan yengil yuvib tashlang. Atirgullar turgan guldonga 1 dona aspirin tashlang. Aspirin suvda bakteriyalarning ko'payishiga yo'l qo'ymaydi. Atirgullaringiz uzoq vaqtgacha yashnab turadi.